Amerika'da hazır kim bilen gaplashmang ishim borligidan xursandman dedi. Tabii o'tgan 2 yilda bu mamlakatda millionlab insonlar tirikchiligi va daromadidan ayrildi. Hozirda aholining 9,5% ishsiz. AQSh uchun bu juda katta raqam. Hukumat mehnat o'rinlari yaratilmoqda dedi. Hozircha oyiga 71 ming. Ilmli kasbli insonlar umidni boy bermayapti. İqtisodiyotning qay darajada ekanini anglatuvchi muhim ko'rsatkichlardan biri bu ishsizlik darajasidir. Amerikada og'ir moliyaviy inqiroz sabab ishsizlar soni keskin oshib ketdi, lekin prezident Barak Obamaning aytishicha ahvol kundan-kun ijobiy tomonga o'zgaryapti. July's job numbers reflect in part expected losses related. O'tgan yilning 7 oy davomida ish o'rinlarini muntazam ravishda boy berayotgan edik. Bu yil esa har oyda xususiy sektorda yangi ish o'rinlari yaratilmoqda. O'tgan oy xususiy sektorda ish o'rinlari soni oshgan bo'lsa ham, Mehnat statistikasi byurosining ma'lumotiga ko'ra, mamlakatda ishsizlik darajasi bu yil ham 9,5% dan kamaymagan. Xususiy sektordagi o'sish u qadar kuchli emas. Tahlilchilar yil davomida ishsizlik darajasi 10% dan pastga tushmasligini aytishmoqda. Erika Smith yolg'iz ona, 2 yildan beri muqim ish joyiga ega emas. Kasbi elektrik injener, lekin tibbiy xizmat va oziq-ovqatga bo'lgan ehtiyojlarini qondirish uchun davlat ijtimoiy dasturlaridan foydalanishga majbur. U har kuni Virginiya mehnat markaziga ish qidirib boradi. Har kuni internetda ish qidirishga to'g'ri keladi. Bu orada odamlar taklif qiladigan vaqtinchalik yumushlarni bajaraman. 2007 yil dekabrdan beri AQShda 8 million ish o'rni boy berilgan. Bu yil xususiy sektorda yaratilgan ish o'rinlari soni esa 600 mingta xolos.